O'tirishaveradi-da. Ha. Shorti ham bor. Bor, dasturxon bor ekan. Shunday tutaveradi shunda. Sekin joylayvering. Ondan sarafandan chiqar. Bormi bo'ldi? Bu kichkina deb piyola bor edi. Ha, yo'q, yo'q. Bo'lishga to'g'ri. Alo. Salomat. Va alaykum salom. Aha. Yo'q, topilgan yo'q. Nima? Assalomu alaykum. Ha, aka yaxshimisiz? Men Anvarjonman, bloger Oxunutova. Ko'rib o'tiribman YouTube'dan sizni. Aha, siz kimsiz? Duoda bo'lyapsizlarmi? Ilgari boshimdan ham o'tgan, men ham o'zim shunday oqibga kuch xabar bo'lgan, shunga telefon chiqib turib edim. Aha. Onasini aytinglar, bergan oqibga roziman dedim, darrov chiqib edim, shunday deb aytdim deya vaqtimda. Ha, endi onasi ham bemorda hozir. Onasi ham bemor deyman. Uyda. Endi aytamiz. Xudoy taolo shuni aytishini nazarda olib kutib turgan ekanda, mana shunday deb aytganini izidan topib chiqdi. Lekin bir saatlik yo'ldan topildi. Shuni chaqib borgan ekan. Ha, bergan sizga roziman desa keyin chiqarkanmi? Hop, aytamiz. Aytamiz. Yaxshi. Ha. Hozir siz bilan suhbatlashayotganmiz. Videoda ketyapti. Sizga o'xshab kuzatadigan insonlarga bir gaplaringiz bormi? Nima deyishim kerak? Bir gaplaringiz bo'lsa deyman-da. Yo'q, ilohim topilsin, bugun dashi qarab duoda bo'lib o'tirib mustaqillik anasini bir yonatasan boshingdan o'tgandan so'ng. Ha, endi sizga ham Allohdan sabr so'raymiz. Alloh sabr bersin sizga ham. Ko'nglim bo'lmadi, sizga kommentariy yozdimdan so'ng o'zingiz chiqib turganim telefonni olib turib aytishim deb. Bu yoqda ham farzand shunaqa bo'lgan ekanda, kuyov bola. O'shanga hozir aytyapti, bergan sutimga roziman deb aytsin onasi deydi. Men ham shunaqa bo'ldim, topildi deyapti. Rahmat, aytamiz. Boboni ham o'g'illari yo'q bo'lgan ekan. Qidirib Xorazmdan. Mana shular dardkashda. Ha? Boshdan o'tgan Ha, dardkashda. endi-chi farzandim demasin, u farzandi yomonda. Chunki farzandi bunaqa kunga tushmasdan turib, ko'zini oldiga o'zini qizini misol qo'yib beryapti-da, yig'lab telefon qilayotganlar bor. Kecha mana bir Anjon akamiz telefon qilib, Anvarjon deydi, meni qizim deydi, baxtli deydi. Lekin deydi, o'sha qizni bu holatga tushgan ko'rib men yig'ladim deydi. Bilmayman nima yig'ladim deydi, o'zim to'xtata olmay qoldim deydi. Hech kim farzand bunaqa kunga tushmasin. Endi tezroq topilsin. Suvda bo'lsa suvda, tashqarida bo'lsa tashqarida topilsin. Bugun ertaga payshanba, juma. Ajomas. Niyatlarimiz yaxshi, xudo xolasa topiladi. Ko'pchilik odamlar telefon bilan xijolatdan bo'ladi. Kelaganda
Istakanimizdan bor edi. Istakan bor. Bormi? Bor, mayli qo'yib ko'ring, Xo'ja aka. Bor ashta anaqa. O'ltirsin. Piyolada choy ichishadi. Sekin suv ichaveradi. Tamta Sarıdan 2 yıl uzak koyuyor. hozir bunday qilaylik. Harbimga Hozir soyadi. mana ovqatni jon bilan qo'yamiz yo ikkiga bo'lamiz buni. Jon bilan qo'ysa tovoqqa sarımsak ko'radi. Hozir hamma qo'li yetmaydi. O'rtaga yetadi. Onun uchun konsollar bunday qiladigan bo'lsak. Qisqartiramiz, yo'g'onda o'tirib Mana o'tiradigan bo'ldi. Mana o'tiradigan bo'lsa, anons sabaqa torsak, o'rtaga qo'yib qo'yamiz. Salatni unga salapanga soling. ha? Sizlardan oldinda. Hop. Nima bo'lsa bo'ladi. Bitamta idish yo'qmi mashinangizda? Salatga bitamta idish yo'qmi? Qarab ko'ring. Qara chiyasi qo'yishadi. Tepali qaraychi. Ovozlarga abet. Hop buni chiqar. Chunki sovuq yeganda yumaloq qorni ochadi. Qarangchi. Gari gelsin. Yeşil. Salat biramlarimiz osh tovoqda o'rtaga qo'yib ko'ramizda, o jomda. Jon bilan tovoq bunda bo'lib. Ha, tovoq ham solib ko'ramiz. Kelishsin deyapti, so'rib qolmasin deyapti. Kelishsa shunday bo'linadi, o'zlari bo'lib. Kelinlar va akalar. To'g'ri.